bir tajribali jarroh do'stim bor u menga har doim inson tanasini o'rgangani sari allohning mo'jizalari haqida so'zlaydi lekin uning o'zi ibodatda emas vaholanki u allaqachon iymonga kelishi kerak edi shuning sababini tushuna olmayman albatta ilm agar ilm egasi insofli bo'lsa mulohazali bo'lsa o'z sohibini iymonga va iymon taqozo qiladigan amalga -gə, chorlashi turgan gap -gə. hozirgi zamonda tajribiy ilmlarni ulug'lanayotgan bir paytda har bir narsani o'shalarning asosida demak olib borishga urinayotgan bir paytda albatta mana shu kabi bu savolda zikri kelgan jarroh birodarimiz kabi kishilar o'zining ilmiy kashfiyotlari ilmiy harakatlaridan so'ng alloh subhanahuva taoloning biru borligiga qudratiyu ilmining cheksizligiga va boshqa kamolat sifatlariga ishonishlari turgan gap hatto oddiy va sodda hisob kitoblar olib borilganda ham dunyodagi ilmi mukofotlarni olgan ulkan ulamolardan juda ko'pchiliklari allohga iymon keltirganligi dinning haqiqat ekanligini tushunib yetganlarini o'zlari ta'kidlab aytganlar o'zlari mana shu narsaga guvohlik berganlar albatta mazkur jarroh birodarimiz ham o'zining jarrohlik faoliyati tufaylik inson a'zolarini o'rgana boraroq bular o'z o'zidan bo'lib qolgan narsa emasligi yoki Yə inson o'zi tashkil qilib oladigan narsa emasligi balki biru bor qudratli va alim ollohning san'ati ekanligi parvardigori olamning yaratilishi mo'jiza sifatida bir narsa ekanligini tushunib yetganlaridan so'ng ana o'sha narsani sonii bo'lgan alloh taologa iymon keltirishlari va o'sha iymon taqozasiga ila amalga o'tib ibodatga kirishlari kerak edi ho'p nima uchun bundoq bo'lmayapti degan savolni beradilar tinglovchimiz bunday bo'lmasini bir necha sabablari bor shulardan biri ana shu demak ma'lumotlarga ega bo'lgan ilmga ega bo'lgan odamni insofsizligi bo'ladi ilmi o'zi aytib turibdi ko'zi bilan də, ko'rib turibdi har tamon ta'kidlanib turibdi lekin insof qilib iymon islom yo'liga yurmayapti ibodatga kirmayapti ikkinchisi mana shu kishilardagi yoshligidan paydo bo'lib bo bo qolgan noto'g'ri bir tasavvur noto'g'ri tushuncha xususan eski tuzumni ta'siri nihoyatda katta bo'ladi kommunistik e, demak tushuncha kommunistik dunyoqarash kommunistik fikrlash uslubi o'shanda kishilarni miyasiga aqliga joy bo'lib qolgan eski tushunchalarni chiqishi o'shalarni tark etib mana hozir anglab borayotgan yangi narsalarga yurib ketish ma'nosi nihoyatda qiyin bo'layotganligidan chiqadi shu bilan birga yana bir aytib o'tishimiz kerakki bu hidoyat masalasi alloh subhana va taoloni o'zini qo'lida bandalar faqat ixlos qilsalar alloh taoloni o'zidangina bu narsalarni so'rasa hidoyatga solishi mumkin parvardigor olam bu savolda zikrlari kelgan jarroh birodarimizni ham boshqa ilm sohiblarini ham va hamma hammamizni o'zi hidoyatga boshlab iymon yo'lida ibodatda sobit qadam bo'lishimizni nasib qilgan bo'lsin